Mana buni. E, брат, noto'g'ri chiqyaptilar. Man shunda borib ajratib kelmasam bo'lmaydi. Aralashma. To'xtang, брат, брат, senim menga qochib turing siz. To'xtang, ey, очки m sinib ketadi, to'xtanglar. Nima qilyapsizlar? Bo'ladigan ish qilinglar. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Siz kimsiz? Man yerda o'tiruvdim, eshitib keldim. Bo'ldi, aka, boring. Bo'pti, ke. Asab buzma, bu yoqqa o'tir. Man qara, man senga aytdim, qaraganim yo'q dedim. Siz meni qizni qo'llaridan ushlab tashlayapsiz. Ajratdimmi? Qarasam. Hozir bolani qo'liga tegishyapmi? Ajratdim deyapman, asabimni buzma. Menga qo'lingiz paxsa qilmang, beldan olib tortmadingiz-da. Ho, asabimni buzma deyapman, ajratdim man qizni. Qiz bolaga tegmasdan ham ajratsa bo'ladi, tushundingizmi? Qanaqa qilib, u ikkalasi bir sochi. Вообще menga. Tushundingizmi? Yopishib olib ajrating. Ajratyapman man deyapman senga. Aka, urushmang hozir, o'zingiz menga aql o'rgatib ketdingiz, nima qilasiz urushib? Bo'ldi, брат. Hop. Tegmang. Tegmang. O'tir. Hozir yana borib o'sha qizga qarayapsizmi? Anaqa. Otdi. San mayli, tegib nima bor? Va tek ajratish kerakmi? Nima qilish kerak? Брат, to'xtang, urushmang, urushmang, брат. Брат, брат, брат. Ay, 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 ay. San nima qizim urug'san, tushunma.